Shahram ko'rsizlarmi? Bizni gap ta'sir qildi. Ha. Ana mulay bo'ladi, zaban chaqilib, ko'zlar chaqilsan shunday bo'ladi. O'tas peshakka dinamik qo'yganmi bola? Ursa gubishish gubishish qiladi. Chakra botini ham udardan shunday ovoz chiqmagan. Shahram, o'ylaysanga o'zim. Ram nag'ma usulchalar qilasiz ko'ringa chiqib. Ha, bo'ticha. Bo'ticha sarg'am lekin qattiq ekan u ham baqvatbachcha ekan. Avsan davra rais Shahram Botirboyga yozib deydi. Nima degan u Botirboy? Yig'ishtirdi ham gaplaringni, soch taqtagan uni. Qilmasin uni. Hamma go'noga bittakda udar o'tkaz, ko'z tegar bo'lmasa, irim shunday. Men treningga aytaman, bu safar peshonanga qazon qarasirib chiqaradi. Ayni u Sevara Nazarxonni ham qo'y endi borib tepiga xizmatini qilsin. O'lib yuribsan, senga ashlaytib yuribdi, urlug'im Samatan. Yozib o'diskchaga qo'yasan panogrammasini. Bu safar boja-bojani qo'yib chiqayman. Hayvilaysanga, maladis. Zaman chaqir, man shira. Tog'o shiralar.